Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar, Qo'qon Stenka bozoridamiz. Bu bozor manzili o'sha bog'cha Mumtoz bozorida yonida, do'stlar. Keyin bu bozor dushanbadan tashqari har kuni ertalabdan 6-7da ochilib turib, 5-6gacha bo'lyapti, do'stlar. Yangiliklarimiz chiqqan, shtampi so'raganlarga, uzun so'raganlarga hammasidan bor, do'stlar. Bularimiz qancha? Mana shu uzunlarimiz? 40 ming. 40 000 so'mdan ekan mana shu uzunlarimiz, do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Bularimizchi? Ularimiz 45ta. 45 000 so'mdan. Bu 60gacha размер yo'q? Yo'q, ular unaqa 48-50 размер lar, yoshlar. 48-50 yoshlarki ekan. Bularimiz nechigacha? Ularimizda размер 56gacha. 56gacha 48dan, do'stlar. Mana bunday yangiliklarimiz chiqqan. Videoni oxirigacha ko'rsalar, albatta juda ko'p. Har bittasi narxini aytib ketamiz. Bu qancha? Ularimiz 50 000. 50 000 so'mdan ekan bularimiz, do'stlar. Ishlarimiz. Toza ip 50 deyapti. 54gacha? Aha. 48dan 54gacha standart bo'ladimi, yo'q? Standart. Standarti. Buchi? Ularimiz ham shunaqa. Hozirgi uni ko'rsatganimiz, ha? Ularimiz o'sha 46dan 56gacha размер bo'ladi bular. 46dan 56gacha 45 000mi? Aha. 45 000 so'mdan bularimiz, ko'rishlar mumkin. Har bitta mahsulot 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. Bu расцветка lar, ha, shuni? Ha, Расцветка lar. Pastda ochilmagan gullarimiz. Yana bundan ham tashqari bularimiz qancha tepadagilar? Bularimiz 100 000ga uchtadan berib yubordi. 100 000ga uchtadan, размер qanaqa? Bularimiz 54dan 60gacha. 54dan 60gacha. Bularimiz-chi? Bularimiz 36 000dan. 36 000 so'mdan pachkaga, do'stlar. HB. HB bambu. Ko'rishlar mumkin. 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. Nomerlar qo'yaveramizmi? Ha? Nechilik? 90lik. 90lik. 362. 362. 17 57. 17 57, do'stlar. Faqat pachka olmoqchi bo'lsalaring, telefon qilinglar. 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. Keyin yarim kechasi telefon qilmasdan, ayol kishilar nomerini qo'yayotganimiz uchun ertalab 5-6dan boshlab turib bozorda bo'lishadi. Bemalol telefon qilsalaring, chiqarib berishadi. Kimga nechta kerak bo'lsa aytsalaring, Telegramdan ham расцветка sini tashlashadi. Tanlab bemalol olsalaring bo'ladi, do'stlar. Ko'rishlaring mumkin, mana shuncha mahsulot bor. 100 000ga uchtadan ham mahsulotlarimiz bor. 45 000 so'mdan shtampillar. Arzon birinchi qo'lda so'raganlarga mana video qilib chiqarib qo'ydim, do'stlar.